Dada, Ha o'g'lim. menga 50 ming so'm pul bering. Nima qilasiz 50 ming? Ingliz tilidan repetitorga boryapman. Kelajakda shunaqa inson bo'laman. Sizni uyaltirib tashlayman. Uyaltirib tashlab borolmaydim. Sendan yuzimni shu yutib tashlagan. Rahmat dada. Alo, dastavga chaqiryapmidingiz? Ha, chaqirganman. Eshikdan eshikkacha belgilaganman-u. 16-etajga olib chiqib bering. Hozirgi yoshlarga ham hayronsan. Olib chiqsam, olib chiqib beraman. Liftda lip etib chiqaman-da. Ha, jiddiy mehnatdan odam o'lmaydi-ku. Buncha kech qolib ketdingiz, necha pul bo'ldi? 50 ming bo'ldi. Jon, dastavkaga to'lab yuboring. Yomon bir mijg'ov cho'laganda bu ham. Yo, onangdan giri. Ha. Rasa tanish 50 mingda shu. Sinim, bolamni baqaman deb itday qiynalib ketdim. Bir piyola suvingdan ber, qani? Ketdik. Mana suvingiz. Aytdim, kursdan uyga toliqib borasan deb. Ingliz tili nechinchi yil? Sinim, baxtsizga kim bo'ladi, baq? Bular mani dostoyniy yigitim bo'ladilar. Kuniga $100 dan choq rasxod qiladilar. Voy o'zimni jonim. Ha, o'zini joni. Nechta so'z yodlayapsiz? Faqat 6 gacha sanashni o'rganyapsizmi? Uyam mayli, jonim menga iPhone 17 bilan tilla bermoqchilar. Nima? iPhone 17 bilan tilla? Menga bo'lmasa bitta pataqinglar, kecha kunduz bitta ishlashim kerak. Bu meni o'g'lim. Menga ingliz tilini o'rganaman deb chiqar uydan. Odam menga ajab, o'g'limni tinch qo'yasanmi? Tinch qo'ymaysanmi? Sen begemotda Voy, blin. Yo'q, o'g'lim, o'rischa so'z ingliz tilida oh my god bo'ladi.